Hey yo do'stlar, barcha-barchaga salom. Sizlar bilan Gameplay kanali va bugun do'stlar Roblox o'yinida do'stlar men bunaqa futbolchi kartalar ochib, shular bilan kuchayishimiz kerak ekan do'stlar. O'zi bu futbolchi kartami o'zi? Ha do'stlar, futbolchi karta ekan do'stlar. Qani boshladik. Like va obuna esdan chiqmasin. Sizlar bilan Gameplay kanali. Komment ham yozish esdan chiqmasin do'stlar. Qani boshladik. Do'stlar, mana hozir men anaqa qilyapman do'stlar. Mana do'stlar, bitta do'stimiz ham kirdi. Do'stlar, hozir endi buni qilishimiz kerak. Bu yerdan yuramiz. Bu nima ekan bu? Voy do'stlar, ana qaranglar. Do'stlar, ha bu yuradigan yo'l ekan. Do'stlar, Haaland do'stlar, Valverde, Mbappe do'stlar. Qanaqasiga? Endi biz ham kuchayamiz hali do'stlar. Bizni anaqa qildi deb o'ylayapti do'stlar ular. Bizda 6000imiz bor, 5000 ni olamiz do'stlar. Dan mana buni bosamiz va Speed? Do'stlar, ay shu speed tushdi bizaga. What the fuck? Do'stlar, endi biz hozir buni bosamiz, ha bu boshqa narsa ekan. Bu yerda bir nima kelyapti do'stlar bizaga. Pulimiz hali yo'q ekan do'stlar. Ha, spin bor ekan do'stlar bu yerda. Spin, open spin bormikan? Do'stlar, bitta spinimiz bor ekanmi? Ha, bor ekan do'stlar. Qani nima tushsa shunga like bosasizlar. Bir spin bonus tushdi qanaqasiga? Qani yana nima tushar ekan? Nima? Nima? Do'stlar, endi chichib yubordi bu. Endi chichib yubordi bu. Do'stlar. Bo'lmadi bu, bo'lmadi do'stlar. Bu yerda revis qilsa bo'larmikin do'stlar? Mana bu gold, ikkita goldini olishimiz kerak ekan do'stlar. Yaxshi do'stlar. Buni sotib yuborsak bo'lar ekan. Yo, sotmaymiz ekan do'stlar. Sotib yuboramiz do'stlar. Bu yerda nima kelyapti? Do'stlar. Bo'ldi do'stlar. Bizda shunda hozir 18 ta bor do'stlar. Bu yoq ochilarmikin do'stlar? Bizda hozir 12 000 ta bor, 12 000 ta. Ikkita oldim do'stlar. Mana bu 5000 dollarlikdan do'stlar. Do'stlar, hozir Lukaku tushdi do'stlar, Lukaku. Deydimi do'stlar buni? Lukaku deydimi? Do'stlar, ana unda kim? Ronaldomi? Ha, Ronaldoga o'xshab ketdi do'stlar, uzr. Ronaldoga o'xshab yuboribman. Buni bu yerga qo'yamiz do'stlar, bizga hozir Antoni, Lukaku, Speed, Havertz, Traore. Shunaqalar tushdi do'stlar bizga hozir. Buni olsak bo'larmikan? Sakani. Ha do'stlar, olsak bo'lar ekan. Qani? Ha, do'stlar, buni oldik. Net 91 beradi ekan do'stlar, 91 dollar. Buning o'rniga qo'yamiz do'stlar. 27 beradi. 5 dollar beradi. Ko'payib ketdi do'stlar. Ha, shopga kirsak bu yerda anaqalar beradi do'stlar. Bu hozir bizga kerak emas. Buchi. Bu ham kerak emas do'stlar. Voy, ana uni qaranglar, qanaqasiga do'stlar, juda kuchayib ketgan. Sergio Ramos bor do'stlar. Biz Hisob shunaqa qildi. Shunaqa boshqa. Bu endi nima? Hammasi shunaqa-yu. Bittasi bitta aylantirsak bo'larmikin? Yo'q, do'stlar. 27 soatdan keyin aylantirsak bo'lar ekan. Uyga qaytamiz. Pullarimizni olamiz, do'stlar. Like va obuna esdan chiqmasin, do'stlar. Sizlar bilan Gameplay kanali bo'lyapti. Endi 28 ming pulimiz bor, do'stlar. Hozir qaysidan olamiz? 5 ta oldik. Yaxshi. Nima? Neymar, do'stlar, Neymar. Qanaqasiga Neymar tushdi, do'stlar? Yaxshi. Neymar tushdi, do'stlar, qaranglar, do'stlar. Mana Neymarni turishi 680 dollar. What the fuck? Do'stlar, 680 dollar. Yo'qolsin ketsam, mana bu yerda Neymar turadi, do'stlar. 6 dollar. Tushib qo'ydi. 5 dollar. Bu ham tushyapti. Ha, bu bo'ladi bu, do'stlar. 44 dollar. 15 dollar. 44 dollar. 25. Hammasi tushib qo'ydi, do'stlar. Hammasi tushib qo'ydi. Mana buni yo 68, 79 dollar. 67, 76. Ha, bo'ldi, do'stlar. Do'stlar, bizga Neymar tushdi, do'stlar. Obunachilar, bu juda ham yaxshi. 48 ming dollar yig'ilibdi, do'stlar. Biz bunga qancha oldim men? 9 ta olibman. Qani, buni yana bosamiz, do'stlar. Autoshotni yoqib qo'yamiz, do'stlar. Nima? Antoni Reus Pedri, do'stlar, Pedri, do'stlar tushdi. Keyin, do'stlar, Saloh, do'stlar, Muhammad Saloh tushdi. Diarra, Lukaku yana bir marta tushdi. Oxirgisi yana bir Pedri. Yaxshi, do'stlar. Hozir bizda bu kerak emas, bu kerak emas. 44 dollar, 15 dollar, 44, 23, 5, 76 dollar. Buni bu yerga qo'yamiz, do'stlar. Yo'qolsa ham bu yerda zo'r turadi. Pedrichi 50 dollar. Mana buni o'rniga qo'yamiz, do'stlar. Do'stlar, 50 dollar ekan. Pullarni olib chiqamiz, do'stlar. Hozir bizga rebis qil deyapti, do'stlar. Bosamiz. Qani? Ketdik, do'stlar. Yaxshi. Voy, ikkita mana bunaqa berdi. Yaxshi, do'stlar. Qani? Antoni tushdi, do'stlar. Bular botda, do'stlar, bular. Do'stlar, bular botda, do'stlar. Xo'p, mayli, kerak emasini sotib yuboramiz, do'stlar, mana bularni. Otselmi? Yo'q. Buni olamiz. Pedri yana bir bor. Dembele. Yaxshi, do'stlar. Bularni sotamiz, do'stlar. Qaysilarni? Buni sotamiz, buni sotamiz, buni sotamiz. Do'stlar, bularni puli berilmaydimi? Mana shularni sotib yuboraylik. Bu bor, bu o'zimizda bor. 44 dollar, 15 dollar, 44 dollar, 23 dollar, 27 dollar. Voy. Ha, bu yerda ekan, do'stlar, qo'rqib ketdim. 700 do'stlar, 745 do'stlar. Do'stlar, qanaqa 770 do'stlar. 135 do'stlar, qanaqasiga? Juda ham kuchli-yu, do'stlar, bular. Wow, do'stlar. Juda ham kuchli, do'stlar. Shuning uchun ham, do'stlar, like va obuna esdan chiqmasin, do'stlar. Voy. Voy! Bu qanaqasiga bu kuchayib ketdi, do'stlar? Pullarni olamiz, do'stlar. 347 ming bor, do'stlar, bizda. 347 ming. Bittasini olamiz, bittasini olamiz, yana bitta olamiz, yana bitta olamiz. Ha. Bo'ldimi? Olib bo'lmas ekanmi? Qaysi? Yaxshi. Pedri juda ko'p tushyapti, do'stlar, bizga. Benzema yaxshi, do'stlar, Benzema. Yaxshi, do'stlar, bo'ldimi? Ha, bo'lgan bo'lsa, do'stlar. Bu bo'lmaydi, bo'lmaydi, do'stlar. Qani bizga tushganlari? Kuchli bo'lsa kerak, do'stlar, ha, bizga tushganlari mana bu. Yerlik yo. Voy. Do'stlar, bular чё-то. Ha, mana u, do'stlar, 650, 745, mana buni olib tashlay. Mana, do'stlar. 650. Bu yerlarni ko'rdik, do'stlar. Bu yerga o'tamiz. Lukaku bor. Ha, mana bu 86 likni olib tashlasa yaxshi bo'ladi. 44 yerlik bo'ldi, do'stlar. Boshqalari bo'lmaydi. Do'stlar, shu mana bularga voy. Nima bo'ldi hozir, do'stlar? Nima bo'ldi hozir masalan? Ha. Bizga hozir bir narsa deyotganga o'xshayapti. Yo. Bu fish card shot. Ha, do'stlar, biz bunaqalarni olamiz. Ha, bular, ha, do'stlar, biz mana bunaqa ekan, do'stlar. Hozir biz mana shu futbolchilarni topsak, masalan, bunga biz Alisson bilan Bellinghamni topsak, do'stlar, bizga mana bu kubokni berar ekan, do'stlar. Yaxshi, do'stlar, kubok berishi juda yomon emas. Pulni kuchaytiramiz, do'stlar. Mana bularni sotib yuborsak bo'lmaydimi, do'stlar, ha? Mana bularni sotib yuborsak bo'lmaydimi? Later girls. Bularni ochib qo'yish kerak o'xshaydi, do'stlar. Hammasini sotib tashlaymiz biz. Hech qaysi kerak emas bizga. Yes, hech qaysi kerak emas bo'lsa. Hammasini pulini olib 1 million yig'ildi, do'stlar, yaxshi. Do'stlar, 1 million yig'ildi. Voy. Pilotga qayt, do'stlar. Endi, do'stlar, karta ochishni yana boshlaymiz, do'stlar. Do'stlar, bu 50 million, 15 millionlikdan. Endi bunga kiramiz, do'stlar. Buni bosamiz. Keyin yaxshi. Havartiz, ey, do'stlar. Dembele yaxshi. Salah yaxshi. Griezmann yaxshi, do'stlar, bo'ldimi? Xo'p, mayli, do'stlar, hozir bizga nimalar tushganini birgalikda. Do'stlar, bizdagi futbolchilar qani? Do'stlar, voy, bizdagi futbolchilar mana buni oldik, qaranglar. Okey, qara. Tezroq bo'l, qaranglar-da, qaranglar-da. Hozir mana bu avtoshotni. Avtoshotni yoqib qo'yaylik, do'stlar. Va qaranglar-da, hozir bo'lmaydi bu hozir. Qaranglar, do'stlar. Tushgan futbolchi sotilib ketyapti. Xo'p, mayli do'stlar, shu yerda videomiz tugaydi. Sizlar bilan Gameplay kanali bo'ldi. Hammaga xayr.